Farzand tarbiyasi ota-ona zimmasidagi eng muhim vazifa sanaladi. Ham ma'naviy jihatdan, ham moddiy tomondan qo'llab-quvvatlash mas'uliyati alohida e'tiborga molik. Umuman olganda, farzand va ota-ona munosabatlari burchlari qonun bilan tartibga solingan va hozirgi lavhada ana shunday vazifani bajarishdan bosh tortgan ota haqida so'z boradi. Jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand shahar sudida farzandlariga aliment to'lashni paysalga solib yurgan fuqaro ishi ko'rildi. Qarashmaydi, yordam bermaydi. Usmog'iz xotin olishi biladi. Başqa u xotinlarda bachalari bor. Men ustimda boshqasini ol. Bu alam ustida emas, lekin bachalarni ham boqish kerak-ki. Nima uchun bachalar hamma narsa kamchilikdan bo'lish kerak? Men ayol bo'lishi bilan hamma narsa qilib beraman, lekin o'qishlar nima uchun qolmasin? Javobgarligi bo'lish kerak. Madina Xayrullayeva turmush o'rtog'i bilan ajrashgandan so'ng voyaga yetmagan farzandining moddiy ta'minoti uchun aliment undirish masalasida sudga murojaat qiladi. Unga sudning ajrimiga binoan voyaga yetmagan farzandi uchun javobgar tomonidan aliment undirishi belgilanadi. Ammo ota o'z farzandiga aliment to'lashdan bosh tortib kelmoqda. Natijada ijro yurituvidagi ish bugun sudda ko'rib chiqildi. Sud tomonlarning fikrlarini eshitib javobgarga 15 sutka ma'muriy qamoq jazosini tayinladi. Shuningdek, shu kuni sud tomonidan bundan avval ma'muriy javobgarlikka tortilgan fuqaroning ishi ham ko'rildi. 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlangan bo'lsa-da, bundan o'ziga tegishli xulosa chiqarmasdan 2020-yil iyul oyidan 2020-yil noyabr oyiga qadar aliment pullarini to'lamasdan qasddan bo'yin tovlab kelgan. Shuni to'g'ri anglagan qarzdor ota sud jarayonini boshlangunga qadar farzandining moddiy ta'minoti uchun berish kerak bo'lgan pullarni berdi va jabrlanuvchi bilan yarashdi. Jabrlanuvchi Saidova tomonidan berilgan yarashuv to'g'risidagi arizasiga asosan jinoyat ishi ko'rib chiqildi hamda Jinoyat kodeksining 66-1 moddasiga asosan jinoyat ishi tomonlarning yarashganligi munosabati bilan harakatdan tugatildi.